Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekistondagi Muhammad Yunus akamiz hamda Dilmurod akamizni shu qo'y fermalariga yetib keldik. Endi hozir do'stlar qo'zilarni ko'rib turibsizlar. Bundan oldingi videomizda qo'zilarni puli yengillarini ham chiqaramiz degandik. Video cho'zilib ketganining hisobiga ardeni video qilib chiqarishga qaror qildik. Qo'zilarimizni soni nechta, qayerdan kelgan, puli necha pul, hammasini video davomida Dilmurodjon akamiz o'zlaridan bir qator ma'lumotlarni sizlarga yetkazib beramiz. Agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bitta like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizdan umiddamiz. Qani bo'lmasam biz videolarni boshladik. Dilmurodjon aka, hozirgi partiyadagi qo'zilarimizni sheriklari bu? Ha, kichiroqlari. Oylikka. Ha, oyiga ham kichiroq, endi kenja qo'zi deyiladi bular. Aha. Ulardan bir 15 kg ekan. Biroz farq qilishi mumkin. Narigilar, kottalar. Endi 160 ta o'zi aslida birinchi jami. Aha. Ichida 40 ta maydaroqlar ajratdik ular. Hali pulini sal yo'lida qilib chiqardik. Pul yengil so'raganlarga. Pulini olboroq so'raganlari ham bor. Xudo xolasa bularni belgilab qo'yamiz. Qizil kirasiya qilib maydalar alohida. Tojikistonda Oratepani qo'yiladi, mana. Farg'ojon, lekin mana misol uchun aytdan olib kelib olib biz metga aytdik, sotayotganimiz yo'q. Bunga bir xilga odam ishonmayapti hamda ko'pchilik ana qilib aldab boshqa qilib mana sotib odamlar bezlatib ham qo'yibdi. Aka, o'g'il bolaga mashg'ulot Oratepani qo'zilar aka. Nima? Dilmurodjon aka, qaysi biriga ishonishmayapti? Bir kunda 2 ta qo'y sotilganmi yoki qo'zilar tanagilayotgan ekanmi? Farg'ojon, xudo xolasa bu qo'y qo'yib ketgan yo'q. Ketini ko'ryapsiz-ku. To'xtamay kelyapti. Orada bir video ham sotyapti, boshqa qilyapti. Endi hozir mana mashinalarni qo'yib yuboraylikda, mashinalar kelyapti, davom ettiramiz videoda. Dilmurod aka, nechta dedingiz buni? Qarg'ozon buni soni 40 ta. Oyiga? Oyiga 4 oy atrofida bular. 4 oy atrofida. 4 oy atrofida. Kilosi kattasi 35 kilo, maydasi 30 kilo atrofida. Xo'p. Endi Dilmurod aka, bo'lmasam ikkitasini taroziga qo'yaylikda, bir narxini kelishib bir odamga bir baraka qilaylik. Narxini xudo xolasa kelishib beraman. Do'stlar, narxini bahorgi qo'zi narxlarida qilib beraman dedilar. Holatiga qaraganda arzon qilib beraman qo'zilarni. Bu yerdan qo'ydik, shifoli yo'q bular. Yo'q. Haligini 13.5 dan qanchadan qo'ydik? Soliqlardimi? Ha, soliqlarni qo'ydik, qo'shqonlar qo'ydik. Ularni 0 bo'ldi. 40 ta 45 ta bitta. Yo'q, nima tara qilib chiqing olmaysiz. 0-0 turibdi. Endi qarang. Bu zakonni qo'zi ekanlar-da. Ha, 40 qo'zi. Qo'zi yetak qo'zi. Qarang, qo'zi. Shin. Qilini ushinda, birinchi qilini ko'rsating. Bu ham ko'tarilar sal ozgina. Ikkita qilini siz ushlab torting. O'zi ishongan qo'ydi, keyin ikkita kichkinani farodaga uzaytadi. To'xtamadi, hech kim tevab qo'yib qo'ydi. Qo'y oyog'ini qimmillatib yuborganini hisobiga taroz aqabaqa bo'lib qolyapti. Mana hozir ter turibdi, mana hech kim oyog'ini ham hech kim tekkan yo'q taroziga. Necha kilo chiqyapti? 35 kilo. 35. 35 kilo. Oldi 35 kilo bu mana kattalari. 35 kilo. Mana mashinani to'xtatasiz. Qo'yda bo'g'ib qo'ymaymiz. Xo'p. Necha kilo? O'tma, necha kim oyog'i tegan yo'q. Dilmurod aka oyog'ida, men ham bag'daman. 35 kilo. 36 kilo ham berdi ekan. Ular farhozdan bir haftada yana qo'ydilar bular. Dilmurodjon aka, sariqni bitta totib ko'raylik. Qaysini? O, ketdi ekan sariqni. Mana, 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 ashyo ushlang. Ashyo bitta qo'yaylik. kilo. Gap yo'q. Endi hozir shu bular ichida bitta ikkita shu 30 kilo chiqib qolishi mumkin. Endi bari qo'y katta kichik bo'ladi-ku. Aha. Oyog'idan behis bo'ladi, bu qo'ylar kilosidan behis bo'ladi, xudo xolasa. Dilmurodjon aka, endi buni narxini kelishaylik. Men ko'rdim, buni ichida 30 kilodan bitta yoki ikkita kam kemik ketganlar ham bor. Bitta. Chiqib qoladi-da, endi bari. Ha. Endi Dilmurod aka, narxini kelishaylik. Men soni hozir 40 ta dedim, to'g'rimi? Soni 40. 40 tasi bir joyga ketadigan bo'lsa, boqadigan odam mazza qiladigan bitta narx ayting. Kommentariyani ham bang'illatasiz, Dilmurodjon, o'zing boshqachasan deb yuborasan aka. Farhodjon, hammasini bitta olaman odamga 14 dan qilib beraman bular. 1 million 400 ming so'mdan. Lekin bular sotilishi juda oson ekan.
Bitti adam okuyor yani telefonu. Yok lan. Oradan koyduğunuz oldu dedi. Hoca Ali 116 tane mi ekledi? Ha. Başka diyor 2-3 kişi oldu da böyle oldu. Vatan satıyor şeyler. Tümran Can Eke 1 milyon turist deyapsız, şimdi oturuyor hanesi bağır, he, doğru mu? Uçak yap, daha halası, kollu Mekke'ye uçak, daha da soğuk akılısı buldu. Çöberaz yine. Şimdi sağlıkları kanak abi, ye biçileri. Ye biçileri bir hafta diyemez sınav görüyorlar. Bir hafta ye biçileri sınav görüyorlar da, yemez içmez, alıştırı veriyorlar da. Alıştırı veriyorlar, daha halası bunun içinde yok. Demek ki siz maşinadan şu gel içine hızlı yapıştı bunlar. Gap yok. Demek o gün adam aladı bakkada halas. Yani dana ekeli şey diyor ama şey, dilim rahat canı ki. Bir yarım milyon somdan zorun talla olurdu ki yana. Değil mi lan talla olurdu burada. Bir yarım milyon somdan zorun talla olurdu. Böyle. En kişi nasıl da o ziz 5 de talla verseniz. 13 tane kadar. 1 milyon 300 milyon 5 de talla verirler. Bana dostlar optum ya 1 milyon torus koydular. En zorun talla olurdu. 1 yarım milyon somdan dediler. En zorunu. Çünkü bunda kottalari bor, o'shini hisob bor, 1.5 million so'm. Eng kichkinasini tanlasalar, o'zlari tanlab bersalar, 5 ta 1 million 300 ming so'mdan qilib beraman dedilar. Dastavkasi bitta olganga ham, xudo xolasa qilib beramiz, kelishib og'ini jo'natamiz. Faqat bitta hali 2 taylikka 1 kun 2 kun sabr qilib qolish, ana kutib qolishlari mumkin. Ashini anaqa aytib qo'yish kerak, oldini olib yana. Aha. Gap yo'q. Lekin yetkazib beryapmiz, 1 kun 2 kun aqa-baqasini. Hali bir xilgi odam nima qilyapsa, nimaga 10 ta odam 10 ta olgan 700 yaptılar, bir tane 700 yaptılar deyapti, to'g'ri xijolat bo'lyapti. İlacı o 700 yaptı. Gap yo'q. Hozir Toshkentlikda akamiz 2 kundan beri mendan xafa. Xudo xolasa ash akamiz ham 700 ham efirda olib qo'yib, ashni yabirib qo'yib, mendan xafa bo'lyapti. Tanjoning sog' bo'lsin ilon. Xudo xolasa jo'natib yuborishim kerak. Gap yo'q. Bir dona soliq ham Toshkentgacha yetkazib beraman deyaptilar. Dilmurodjon aka, ilohim baraka bersin, olganga ham sotganga ham. O'sha gap kelib qo'yingiz qattiqroq chiqsa, narxini yana arzon qilib berasiz. Yo'lda qilib beraman, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Do'stlar, nomerlarni pastda qoldiramiz. Bemalol murojaat qilib olaverasizlar. Hozir mana katta partiyani ko'rsatgan bo'lsak, men hozir ichkaridagilarni ko'rsatib qo'yaman. Ichkaridagilarda bularga qaraganda kattaroqlari bor. Ularning narxini optim 120 dedi. 1 million 600 ming so'mdan berib yuboraman dedi. Mana hozirgilardek katta partiyalari mana. Xullas, keladigan bo'lsalaringiz, manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotek istidoldagi Muhammad Yusakamizning qoralarida turibdi mana. Kelganlarni mana ko'rsa shunaqa qo'rani qanday qilib qurilgan hammasini ko'rasizlar hamda qo'zilarni ko'rib o'zlaringizga yoqqanini baraka qilib olish imkoniyatlariga ega bo'lasizlar. Doimo sog' bo'linglar. Qo'yib yubor. Nima des? Xohlagan razmerlarda qo'yib yubor. Ha, xohlagan razmerda. Kelgan odamki ishini bitkizdi. Mana ikki tishlari ham bor, nari tomonda va kattalari ham bor. Yaqinlashtirib ko'rsataman mana. Katta qo'chqonlar ham bor. Bemalol kelib olish imkoniyatiga ega bo'ldilar. Doimo sog' bo'lasizlar. Bitta like bosishni unutmasizlar do'stlar. Keyingi videolarimizda ko'rishib qolguncha.